futbolchi nom qozongan, futbolchining nomi u uchun ishlayapti. Turgan gap nafaqat futbolchining nomi o'zi uchun ishlayapti, yonidagi sheriklari uchun ham, Suarez yana boshqalar uchun ham zo'r ishlab beryapti. Bitta narsa tarqadi ko'rgan bo'lsangiz, shu haqda fikrimni aytib ketmoqchiman. Messining hindlar ibodatiga binoan qilgan ishlari. Keyin Messini Falastinga, Isroilga borgandagi rasmini chiqarishdi. Undan oldin katoliklar cherkovida, o'zi xristian, katoliklar cherkovidagi rasmini qilib turib, katta-katta dinlarning ibodatida turgan rasmini qo'yib turib, Lionel Messini soddaligidan foydalanishyapti deb yozdi. Men boshqa narsaga e'tibor qaratdim. Bu yerda mayli endi katta figuralar Hindiston tomoni olib keldi. 18 million degan norasmiy xabarlar ham chiqdi. Mayli, shunga arziydi ham. Messini har xil rasmlarni chiqarishyapti. Ammo e'tibor bering, bizning olam bilan, musulmon olami bilan uning to'qnash kelgan joyi Qatarda, unda chopon kiygan. O'sha qatarliklar o'zlarining tillosi yuritilgan choponni kiyganishdi. Bu endi urf, haqiqatan ham urf. Bu diniy ibodat emas. Va men shunday bitta narsadan xursand bo'lib ketdimki, mana Cristiano Ronaldo Saudiyada o'ynayapti. Juda ko'p yulduzlar Saudiyada o'ynashyapti. Lekin biror bir shayxini, biror bir musulmon rahbarni kallasiga kelmadiki, xuddi Messini olib kirib, go'yoki majburlab, o'zi tushunmasa ham bir narsalarni ayttirishdi-ku. Shunaqa narsalarni bizning olam vakillarimiz qildirishmaydi, bilasizmi? Chunki bizda aniq tushuncha borki, do'stlar, uni qilgani bilan baribir bizning dinimizga mansub bo'lib qolmaydi. Shuning uchun nima kerak bu narsa deydi va futbolni o'ynatadi qo'yadi bo'ldi. Mana shu tomondan yulduzlarga, nomlarga, shular orqali biz ko'z-ko'z qilib olamiz degan narsa Xudoga shukrki bizda yo'q. Messiga ham pul to'lab, xuddi shunaqa Saudiyaga o'xshagan qatarliklar ham, yana boshqalar ham olib kelib, masjidga olib kirib, xuddi ular qilgan ishni qildirishi mumkin edi-yu, ularni ko'z bilan qaraganmiz. Yo'q, unaqa qilmaydi hech kim. Chunki bu narsani umuman keraksizligini bilishadi. Na Messiga kerak, na bizga foydasi bor. O'zining qarashlarini, o'zining e'tiqodini bir reklama qilib olayotganlar orasida har holda musulmon olami chiroyliroq pozitsiya tanlagan. Shuni aytib qo'ymoqchi edim.